Bir maktabda Sardor ismli bola o'qirdi. Ularning sinfi eski binoning 3-qavatida edi. Sinfning oxirida esa hamma qo'rqadigan oxirgi parta bor edi. Hech kim u yerga o'tirishni xohlamasdi. Bolalar aytardi: "U partada kechqurun kimdir o'tiradi." Sardor bunday gaplarga ishonmasdi. Bir kuni u o'qituvchiga dedi: "Men oxirgi partada o'tiraman." O'qituvchi ham hayron bo'ldi, lekin ruxsat berdi. Dars tugadi. Hamma uyiga ketdi. Sardor esa daftarini unutib, kechqurun yana sinfga qaytdi. Maktab ichi jimjit edi. Koridorda faqat shamol ovozi eshitilardi. U sinf eshigini ochdi. Sinf qorong'i edi, lekin oxirgi partada kimdir o'tirgan edi. Sardor o'yladi: balki qorovuldir. U yaqinroq bordi. Shunda u ko'rdi, bu o'quvchi edi, lekin yuzi yo'q edi. Sardor qo'rqib qotib qoldi. Birdan u narsa sekin boshini ko'tardi va pichirladi: "Bu mening joyim." Ertasi kuni bolalar sinfga kirganda oxirgi partada bitta yangi daftar yotardi. Daftar ustida esa bitta yozuv bor edi: "Endi yonimda yana bir o'quvchi bor."